Emas, G'anixon aka. Ikkinchi savolimiz: qishdan uzoqlashmagan holda Yangi yilda bezatiladigan daraxtning nomi. Terak. Variantli ham bor. Terak 100% yo patrolmikin? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Terak 100% terak. Bu archer kesmalari voy. Ekologiyaga kim qaradi? Terak. Demak, Terak? Terak oldindan pul berib kelibdi. Archa ham emas. Yo'q. Kesmani. U ham o'rganib qolibdi, sandaqa ko'payib ketgan ekan. Demak, azizlar, Yangi yilda bundan buyog'iga terakni bezatamiz. Keyingi savollarimiz. Mantiqiy savol berman. Nechi? 2. Semiz bir koka, bu semiz bir. E? Uka, pul berish niyating yo'q ekan a seni o'zi. Ha? PlayStation pultida qaysi knopkada gol uriladi? To'rtburchak. To'g'rimi? Hi, yedingiz, qani men mukofot. 5 xolosmi? Ha, nima qilay? Ha, mayli, hamma. Demak, bola boqmay it boqdim, boqqa aytdim, tishlab ketdi. Keyin ko'rsatuvda pul topgunimgacha ko'rishguncha, azizlar, gaplashamiz. Soy un hombre muy honrado que me gusta.